Mana shuni o'zim yasadim. Qo'lim bilan baho berib qo'yasizlar. Varonkamiz. Bu qayerga qo'yiladi degan akalarga mana bunaqa ustma joy bor-ku. Hozir ko'rsatib o'tib ketaman mana. Mana shu yerga kelasi taom. Mana bunaqa qo'yiladi bu. Mana shu birda qirilgan mana bunaqa qo'yiladi. Tagiga suv turba tushib ketaveradi. Ha. Xudo xohlasa arkalarimiz, mana arka tarnovlarimiz va suv turbalar. Xudo xohlasa yukidan chiqarib olaman. Mana bu yerda varonka, tirsaklar, instrumentlar hammasi bor. Bu yerda xizmatlarimiz kerak bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar, xizmatdamiz. Chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.